Rahim. Qoravoy, qani bu yoqqa kelchi o'g'lim. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qani mana uni kiyib olchi. Avvali mana u choponni ham. Ha? O, manavisini endi. Qulluq. Mana u etingni ham kiyib ol. Qo'nji bo'lmasa ham loyga juda yaxshi-da. Avvali, balle. Ha, tuzuk. Mana endi yaxshi bo'ldi. Qulluq hoji bobo, yaxshiligingizga churtmanglar. Menga qara, menga qara. Menga qara. Mana u bir miriki Tolib sovungardan bir qadoq sham olib kel. Hidlab ol. Badbo'y bo'lmasin, arvohlar ranjiydi. Mana u 9 pulga. Tamaki saroyidagi nasvoychidan Buxoroni hokinosidan olib kel. Menga qara. Bordi-yu bitta yarimta tanish bilishing uchrab qolsa, qayerdasan, nima ish qilyapsan deb so'rasa, bu yerlarni aytib o'tirma. Tushundingmi? Xo'p bobo. Bobo emas. Hoji bobo degan o'g'lim. Xo'p bo'ladi, hoji bobo. Shunaqa bo'lsin.